Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video obzorimizda ko'pchilik usta akalarimiz so'ragan Uragan brendidan 600 amperlik kemping svarочный apparatimiz hamda bezgaz ko'rinishdagi kemping svarka qilishga mo'ljallangan Xitoy brend 250 amperlik svarочный apparatlarimizni ikkalasini video obzorlarini qilib, narx-navolarni aytib o'tib ketamiz. Ungacha kanalimizga podpiska bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilariga aytilayotgan narxlardan chegirmalari mavjud bo'ladi. Xitoy brend 250 amperlik ko'rishlari mumkin. Kemping hamda elektrodli funksiyalari mavjud bo'ladi. Bezgaz kemping svarka qilishga mo'ljallangan 0.8 lik hamda 1lik simlarimizni bemalol eritib beraveradi. Elektrodli funksiyasiga keladigan bo'lsak, 3likkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritishga mo'ljallangan. Kemping hamda elektrodli funksiyalarini mana shu tugmachadan legirovkalarini qilib bemalol ishlataverasizlar. Volt toklari hamda amperajlarini quloqchalardan legirovka qilasizlar. O'zini ichidan shunaqa 1 kilolik, 1.5 kilolik simlari chiqadi. Bezgaz ko'rinishdagi gaz ulamasdan ishlatadigan simlarimiz bo'ladi. Apparatimizning narxi $100 dan chiqadi. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. O'zini ichidan nimalar chiqadi ko'rsatib o'tib ketamiz. O'zini ichidan kemping derjaklari chiqadi. 3 metrlik original bo'lgan kemping derjaklari, o'zini garantiya qog'ozlari, garantiya qog'ozlariga ham MIG hamda MMA deb yozib qo'ygan kemping hamda elektrodniy funksiya degani. O'zini kemping derjagi uchun nasatkalari, zapchasi qo'shib beriladi hamda o'zini remenlari chiqadi. 2 xil remen bemalol osib tepalarda foydalansalaring ham bo'laveradi. O'zini original maskalari chiqadi hamda elektrodniy derjaklari, massa kabellari chiqadi. Massa kabellari ikkala derjagiga ham bittagina massa kabel bo'ladi. Endi Uragan brendiga tegishli 600 amperlik kemping svarочный apparatimiz haqida gaplashamiz. Uragan brendidan 600 amperlik kemping svarочный apparatimiz yetib kelgan. Apparatimizda ham elektrodniy hamda kemping funksiyalari mavjud bo'ladi. Mana shu yerga yozib qo'ygan kemping hamda elektrodniy funksiyalari bemalol xohlaganlaringga o'tkazib ishlataverasizlar. Apparatimizda bemalol legirovkalarini qilib, volt toklarini, bu bo'lsa o'zini sim chiqaradigan joylari bo'ladi. O'zini voltlarini, amperajlarini ko'rsatib turish xususiyatiga ega bo'ladi. Apparatimiz 0.8 lik 1lik simlarimizni eritadi. Elektrodniy funksiyasiga keladigan bo'lsak, 3likkacha bo'lgan elektrodlarimizni eritib berishga mo'ljallangan. Ichini ochib ko'rsatamiz. Ko'rishlaring mumkin, 5 kilogacha bo'lgan simlarni bemalol eritib beraveradi. O'zini ichidan nimalar chiqadi ko'rib o'tib ketamiz. O'zini ichidan 4 metrlik original kemping derjaklari, o'zini elektrodniy derjaklari, massa kabellari hamda o'zini maskalari, shotkalari hamda bolg'achalari chiqadi. Garantiyalari 6 oyga beriladi. Apparatimizning narxiga keladigan bo'lsak, 2 400 000 so'mdan qilib beramiz. Kanalimizga podpiska bosib kelaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib zakaz beraverasizlar. 12 ta viloyat bo'ylab dastavka xizmatlarimiz mutlaqo tekin hollarda amalga oshiriladi.